Bugun onajonim telefon qilib, "Qizim, iftorlikka qovoqli xonim yegim kelyapti, lekin qilib yeyishga madorim bo'lmayapti" deb qoldilar. O'ylanib o'tirmasdan, maktabga dam bo'lganligi uchun 1 so'm to'lamasdan yonimda doimo tekinga yuradigan 2 sherigimni olib yo'lga tushdim. Bolaligimda suv tashib katta bo'lgan kranlardan kichkina o'g'limning suv ichgisi kelib qoldi. Bizda kran yo'q, ariqdan suv ichamiz. Kran ko'rmagan bolam qo'rqa-qo'rqa 2 qultum suv ichib, yiqilib ham oldi. Bolaligim o'tgan qishloqda mana shu drubalardan o'tib qaytib katta bo'lganman deb gapirib kelayotgandim, katta o'g'limning o'tkisi kelib qoldi. Ha, mayli, o'g'il bola kuchli bo'lishi kerak deb o'tishiga ruxsat berdim. Ishoninglar, lekin rosa qo'rqdim. Ichimda shunaqa kalima qaytardim. Yiqilib ketsa nima bo'ladi degan fikr bilan yalinib ko'prikdan tushirib oldim. Yoshligimda qana o'tganman, hayronman. Hozir million so'm bersa ham o'tolmasa kerak. Shunday qilib eson-omon ota uyimizga yetib keldik. Kelishim bilan 3 yoshli jiyanim kichkina o'g'limni zaynab qilib oladi. Hamma ishlarini buyuradi. O'g'lim moq etmay bajaradi. Rashkim kelganini bildirmasdan jimgina suhbatlarni kuzatib o'tiradi. Yosh bolalarning suhbati qiziqda. Shu jiyanim hech kimni sizlab gapirmaydi. Yoshi juda katta bo'lsa ham umuman sizlamaydi. Lekin shu kichkina o'g'limni sizlab gapirar ekan. Yana aka ham deb murojaat qiladi. Abid ham bo'lib qolibdi. Bolalarimning talabiga binoan xotlanch qilib berdim. Ularga xotlanch bo'lsa bo'ldi. Go'shtga alishvoradi. Sizlarda ham shunaqami? Ularni ovqatlantirib bo'lib, zakasimga unadi. Masalliqlarni archib, chiroyli qilib to'g'rab, o'ramalarni ham o'rab tashladi. Qarasam, masalliq biroz ko'p ekan. Ha, mendan ketsin deb, qiyin bo'lsa ham mantini ham qo'shivardi. Bir oyijonim bilan dadajonim maza qilsin. Hamma ishlarimizni bo'lib, ovqatlarni iftorga tayyor pishadigan qilib tugib qo'ydik. Va uyga harakatga unadik. Shu payt dadam o'zim olib borib qo'yaman deb qo'ymay hammamizni mashinaga ortib oldi. Habsam tekin joyi deb minib oldik. Katta o'g'limni bolalardan talashib oldiga o'tirg'izdim. Sora mashina haydashni o'rganib olsa. U bilan bobosi o'rgatmabdi ham, bermabdi ham. Keyingi safar aniq olaman deb qo'ydi. Uyga kelib nima ovqat qilishni bilmay oxiri yalamami, oshmi farqiga borib bo'lmaydigan bir oshni dimladim. Aybga buyurmaysizlarda, suv sal ko'payib ketdi. Keyin kichkina Mustafoyimni uxlatdim. Shu bilan bugungi kun nihoyasiga yetdi. E'tiboringlar uchun katta rahmat.